Xullas, pishdi. Somsa pishdi. Voy, o'rtog'im, baraka toping. Kechasi yo'q demasdan, mashaalloh. Buni endi yeb olib qo'yishim kerakmikin? Manimcha-da. Yeb olib qo'yaymi? Uzr, telefonim kir bo'lib qolibdi. Nechun? Зато qalbimiz toza. Mayli. Toza kechqurun mana 20 kam 2 somsamiz pishdi. To'xta, o'rtoq, uyim qanaqa toza, aytib qo'y. Вообще dahshat. Manga shu клининговый, shu tozalaydigan kompaniyani albatta mana uyimga taklif qilaman. Dahshat. Jo'natib yuboramiz. Ham pardalarni yechib ketishibdi, gilamlarni, Ko'rpacha. ko'rpacha, gilamlar. O'shanga срочно mana uyimga yettirmasam bo'lmaydi. Просто maniki sal hajm kattaroq. Saniki bir 8ta keladiyu manikiga. Man aytdim, anavi kuni yig'ishtirib ketadigan bolalarga aytdim, belinglarni bog'lab boringlar, buni uyi kichkina emas dedim. Manikida o'ynab kulib yuruvdi, sanikida til osilib chiqadi. Sizga ham ishtaha.